kimlardir halol mehnat qilib pul topayotgan bir paytda navbatdagi lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramonlari topgan pullarni tavakkal o'rtaga tashlab sovurish bilan ovora bo'lishmoqda qimor o'yinlari tashkil etish unda qatnashish umuman aloqador bo'lish belgilangan qonunlarga asosan taqiqlanishini hammamiz bilamiz mana shuni bila turib o'z uyida qimorxona tashkil qilgan g'ijduvonlik shaxslar tezkor tadbir davomida fosh etildi 2023 yil 2 aprel kuni soat taxminan kechki biru o'ttizlarda g'ijduvon tuman ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning sarvariy mahallasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz yetmish beshinchi yilda tug'ilgan shaxs shu qishloqda yashovchi jiyani bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yilda tug'ilgan fuqaro bilan oldindan til biriktirib o'z yashash xonadonida yetti nafar fuqarolarni yig'ib moddiy manfaat ko'rish evaziga qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yin tashkil qilganligi aniqlangan tezkor tadbir davo davomida qimor o'yini o'tkazilayotgan joydan jami bir million sakkiz yuz qirq olti ming so'm pullar hamda ikki dona qutida bo'lgan qimor o'ynash uchun mo'ljallangan kartalar tegishli tartibda hujjatlashtirilib olingan mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish sakkizinchi moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda